bilan ham yaxshi ham yomon gap chiqishi mumkin. Tili shirin bolakalarning xo'p bo'ladi so'zini eshitish har bir ota-ona uchun yoqimlidir. Assalomu alaykum Yoshlar teleradio kanalida Ro'zg'or maktabi ko'rsatuvi. Xo'p bo'ladi degan bola kelajakda aqlli, omadli va o'z ishining professionali bo'lishi aniq. Xuddi bizning ishtirokchilarimiz singari tanishtiramiz. Aziz Rajabiy, Bayram guruhining yakaxoni Akmal Mamedov, Hoca guruhining yakaxoni Izzatilla Ibrohimov. Bugun ishtirokchilarimiz farzandlari bilan birgalikda bellashadi. Azaga farzandlaringiz bilan tanishtirsangiz. Farzandlarim, mana o'ng tomonimda o'g'lim Feruzbek Rajabiy va qizim Muzayyana. Qizim bu kichkina qizim Barno, katta qizimiz hozir kadr ortida Gulchehra, Barno, keyin oğlum Abbas. Kottamızı Madina Xon. Kenjamızı Asilzoda. Va oğlum, bitta don oğlum var, Muhammad Amin. Oldinda bir nechta shartlar bor. Ko'ramiz bu safar kim g'olib bo'lar ekan. Olmak sol, yutalmayın. Ona bilan bola uyda yolg'iz qolsa, ota toza uyga kiradi. Agarda ota bilan bola uyda qolsa-chi? Agar ota bilan bolaga qo'shilib, yoyib o'tiramiz. Endi odatda uyda bola chaqa ota bilan qolgandan keyin ko'pincha bir saranjonlikni o'rniga anaqa betartiblik boshlanadi. Biz ko'p mayda-chuyda narsalarga qo'l siltab qo'yamiz-da. Yaxshi ota bo'lishga harakat qilaman. Mayli, yoyaverdim. Shuning uchun bolalarning onasi uyda bo'lganda sal unga tegma, bunga tegma deydi. Endi ketganda xursand bo'lishadi ozgina. Ada, men buni qiziqsang ma'lummitsa, quvur-quvur deb o'zini o'ynab o'zidan chalg'isi bo'ldi. Yoki birga qo'shilib, bir xillarda anu bolalikni eslab, biz ham birga o'ynaymiz u narsa. Bizda ham xuddi shunaqa narsa. Xuddi shu ahvol. Xo'roz hamma yo'q bir xil chiqaradi, demaysan. Lekin bilasiz bu narsani aytaman yoshligimda lekin shu uyda hamma akalarim maktabga ketishardi biz ikkinchi sinfda o'qirdik uyni tozalashim kerak bo'lardi o'zimga qolardi lekin yoshligimda onam aytardilar lekin uylarni tozalab o'tirardim dadajoningiz uy yumushlarida yordam beradilarmi yo'qmi haqiqatni aytingchi yo'q yordam bermaydi ko'pincha odam shu ko'chaga chiqib ketadi o'zlarini ishlarini qilib yuradi men oyim bilan qolganimda oyim ko'proq menga ish buyuradi hop Oyjon do'st ish qilaman. Biz yuqorida aytib o'tdikki, bolakalar otalar bilan qolsa uni betartib qilishadi. Hozir biz sizlarni tartibga chorlamoqchimiz. Bizda kichkintoy ishtirokchilarimiz ham bor. Ular mana shu xonani hozir tuzatib berishadi. Kim belgilangan vaqt ichida, ya'ni kim tezroq uyni yig'ib bersa, shu jamoa g'olib bo'ladi. Birinchi bo'lib uyni tartibga keltirishni kim zimmasiga oladi? Yoshlar kattaroq Akmal aka boshlab bersinlar. Biz ham Akmaldan. Keyin biz ham davom etamiz. Akmal aka siz boshlaysizmi? Bali, boshlab beramiz. Unday bo'lsa biz hozir kichkina ishtirokchilarimizni taklif etamiz. Ular uyni tuzatish bo'yicha professional hisoblanishadi. Hech narsa o'rgatish kerak emas ularga. Hozir mana shu yerdagi bor o'yinchoqlarni, bor qalamchalarni yerga yoyib, odatda qiladigan ishingizni bajarasizlar. Ishtirokchilarimizga omad, biz esa vaqtga e'tibor beramiz. Ishtirokchilarimiz mana shu xonani 2 daqiqa 45 soniya ichida tartibga keltirishdi. Lekin ayrim kamchiliklar bor. Kuzatib o'tirdik. Soyabon mana bu yerda oxirgacha yopilmagan. O'yinchoqlar ham ayrimlari ikkitasi baribir qanaqadir e'tibor bilan did bilan yondashmadingiz bu shartga. Lekin vaqt jihatidan vaqtga qarab tez-tez qilinglar-da. Tezlashtirib joy-joyga qaramang. Charchab qolmadingizmi?
Yok. Hozircha. Aniq vaqt 2 daqiqa 45 soniya. Agarda Izzat aka ulardan ham tezroq bu ishlarni bajarsalar, unda ular g'olib bo'lishlari mumkin. Jamoa vakillari ancha chaqqon chiqishdi. 1 daqiqa 37 soniya. O'zi bolalar mana shu yerni to'zitib tashlaganda siz cho'chidingizmi yo'qmi? Hozir aniq yutqizib qo'yaman. Qo'rqib ketdim lekin ochig'i birinchi galdigidan ham menimcha ko'proq bizlarnikini yoy tashlagandek tuyulishdi nazarimda, lekin mana bolalarimni hushyorligi bilan tezroq yig'ishga harakat qildik, bilmadim. Ko'ram soniya 3-chi ishtirokchimizni anaqa vaqtiga qarab turib belgilanadi deb yo'q. Sizler, qanaqa taassurotlar? Men to'rsitdim, azgin charchab qoldim. Harakat qildim, toza qilib yig'ishtirishga. Biroz. Baribir ham bunaqa tempda yig'ishtirilmaydi. Uyda misolchi o'ylab, nimani qayerga qo'yishni joy-joyiga qarab turib, yoki yoqmagan narsa bo'lsa, undan o'zgartirib, bemalolroq qilasiz. Hozir bu yerda vaqt berilgani uchun harakat qildik, endi tezroq qilishga. Biz hozir Aziz Rajabiy va ularning farzandlarini mana shu xonaga taklif etamiz. Jamoa vakillari 1 daqiqa 45 soniya ichida mana shu xonani tartibga keltirishdi. Lekin e'tibor bilan kuzatdim, uyingizda divan hamda kreslolar shunaqa tartibda turmasa kerak. Hammasi pala-partish. Ikkinchidan esa shunaqa turadi. Betartib ikkinchidan esa mana bu yerda ham bitta qalam qolib ketgan. Aniq-aniq tartibga rioya qilmagan va oxiriga kelganda kichkina Lego o'yinchoqlari ham bitta joyga qo'yildi. Xullas tartibga e'tibor beradigan bo'lsak, bu yerda bir qancha xatolarni ko'rish mumkin. Lekin shunday bo'lsa ham, chaqqonlik baribir 1 daqiqa 45 soniya yomon natija emas. Harakat qildik, endi qo'ldan kelgancha chiroyliroq qilib qilishga. Endi bori shu deb qo'ldan kelgani shu bo'ldi. Muzayana, siz qiynalib qolmadingizmi? Qiynaldim. Charchadim. Yomon yoyib tashlashibdi. 1 daqiqa 45 soniya. Biz hozir hamma ishtirokchilarimizni taklif etamiz va bu shartda kim g'olib chiqqanligini ma'lum qilamiz. Ishtirokchilarimiz shartimizni bajarib bo'lishdi. Biz vaqtlarni ham aniqlab chiqdik. Agarda xulosa qiladigan bo'lsak, bu shartda Izzatilla aka g'olib bo'ldilar. Farzandlari bilan birga keldi, chunki ular bu shartni 1 daqiqa 37 soniyada bajardilar. Ularni chin dildan tabriklaymiz. G'olib bo'lishdi. Ayollar do'konga kirishsa, soatlab qolib ketishadi. Butun do'konni ko'chirib chiqyapti shekilli degan fikr ham paydo bo'ladi. Bolalarchi, kichkintoylar bilan bozorga borishning qanaqa gashti bor? Ular ham injiqlik qilishadi, xarxasha qilishadi. Xullas, qo'llari borgan narsani olib berish kerak. Madina kichkinam kattalarga o'xshab fikrlaydi. Unaqa injiq emas. Bir narsa siz xo'p bo'ladi deydigan. O'rtancha o'g'limiz shu. O'rtanchamiz, o'zi o'rtanchaku nima? O'g'lim Shohro. Yana bitta kichkina qizim bor, u o'zini aytganini qildiradigan. Bu ikkalasi unga nisbatan muloyimroq, odobliroq. Bozorga har xil kim uyda bo'lib qolsa, bolalar uyda bo'lib qolsa, bolalar bilan tushaman. Endi ayolim bilan bozor qilsam, ko'proq ro'zg'ori kerakli narsa olinadi. Endi biz asosan bozorni ko'proq oilalarga qilamiz. Endi qanaqa? Bolalarim yaxshi ko'rishadi, billa yurishi, hamma yoqqa haqqa borsak, billa bo'damiz, billa yuramiz deb. Bozorga bo'lsa ham billa chiqib olishadi.
Endi men bir o'zim bozorni bilasizmi, ani uydagi ro'zg'orda nima kamayib qoldi, nima hozirgi nima deydi, kamroq bo'lgan narsa nima, olish kerak bo'lgan narsa, to'g'risini aytsam, ro'yxat qilib bermasa bilmayman. Esimda qolmaydi nima olishim kerak edi. O'shaning uchun ko'pincha yur birga tusha qoling deb o'zimiz birgalikda borib, o'zi tanlab, o'ziga xohlagan narsalarni yoqtirib oladi. Hozir mana biz farzandlaringiz bilan gaplashib oldik. Ular hozir shartni bajarishga bizga yordam berishadi. Har birlari ro'yxat tuzishgan. Mana Izzat aka, sizni farzandlaringiz tuzgan ro'yxat, mana bu qog'ozni olasiz. Bu sizga, Feruz. Demak, shart talabi quyidagicha. Sizlar hozir dadajoningizga ro'yxatni o'qib berasiz. Ular esa mana shu ro'yxat asnosida bozor qilib kelishlari kerak. Madinaxon, sizdan boshlaymiz. Sok, kivi, shokolad, pechenye, handalak, shampun, guruch, non, choynak, sosiska, qatiq va sabzi. Ana, esingizda qoldimi? 12 ta mahsulot. Keling, qog'ozni menga berasiz. Ana endi Akmal aka, qizingiz hozir ro'yxatni o'qib beradilar. E'tibor bilan eshiting. Qani? Grechka, banan, bulochka, gulkaram, chichotkasi, pishloq, makaron, handalak, go'sht, bulg'or qalampiri, lampochka, pechenye. Esingizda qoldimi? Yo'q. Az aka, Feruz tuzgan ro'yxat. O'qib berasiz. Sharbat, kartoshka, daftar, sovun, nuxat, qiyma, tarvuz, shokolad, xokondos, lavlagi, quruq choy, apelsin. Ana bo'ldi. Ro'yxat ham ma'lum qilindi. Bir yaxshi ota bo'laylik deyman, bolalarimizni bugungi talabini 100% bajarib berishga harakat qilamiz. Marhamat. 12 ta. 12 ta mahsulot. Hammada 12 ta mahsulot. 15 ta mahsulot olib kelsuvchi. 12 ta olib kelishingiz kerak. Hozir ko'p gaplarsak esingizdan chiqib qoladi. Bunday bo'lsa, supermarket yo'liga bolalar biz bilan qolasizlar. Ro'zg'or maktabi. Yetti ishtirokchilarimiz bir amallab ana savatlarni to'ldirishdi. Endi ko'ramiz, xotiralari qanchalik kuchli ekan. Hozir Izzat aka sizni bolalaringiz tuzib bergan ro'yxat asnosida tekshirib ko'ramiz. Demak, sok. Bormi? Bor. Sok olganman. Odatda har xil sok ichiladi-yu. Kivi? Mana kivi bor. Kivini aniq eslab qoluvdim-da. Shokolad. Shokolad mana. Har xil shokoladlar. Pechenye. Pechenye bor. Mana pechenye. Handalak bor, ko'rib turibmiz. Shampun. Voy, shampun yo'q. Eslab qoling Madina, bitta mahsulot olib kelinmadi. Guruch. Guruch mana bor. Esda qolibdi, non. Non bor. Bor, choynak bor. Sosiska. Sosiska bor. Qatiq. Qatiq yo'q. O'rniga grechka yegim keluvdi, grechka oldim qatiqni. Hisob qolmadi, ikkita mahsulot yo'q, sabzi. Sabzi bor ana salafanda. Sabzini oxirida o'g'illari olib kelib berdilar. Demak, xulosa qiladigan bo'lsak, Izzat aka, siz atigi ikkita mahsulotni olib kelmabsiz. Siz cho'chigandingiz. Qoyilman, demaysizmi? Qoyilman. Ana endi keling, mana bu jamoaga o'tib olamiz. Az aka, ro'yxat bo'yicha. Sharbat. Sharbat bor, mana. Kartoshka. Kartoshka bor. Mana kartoshka endi bitta olmaysiz, ko'proq olurdim endi. Bor. Daftar. Daftar bor mana. O'zimiznikidan oldim, yo'q boshqalari ham bor, lekin o'zimiznikidan oldim. Sovun.
Sovun var. Nohat. Nohat var. Kıyma. Kıyma yani. Ya nohat. Nohat. Bende nohat nasıl bir şekilde? Nohat. Moş nohat da böyle mi? Doğrusu. Yanlış soru vardım kareyle. Bitti hata. İslap kalayım Zeyana. Hani şimdi kıyma var. Tarvuz. Tarvuz var. Şokolat. Şokolat diyen var bana. Mınakası yiyen var. Ve donan yiyen var. Hokandazan var bana. Levlegi. Levlegi var bana levlegi. Kuruk çay ve apelsin. Kuruk çayımız hem var bana. Ve apelsinimiz hem var. Ruhatı'yı hemen arsa alıp gelinipti. Peki yardan verdiniz mi bari? Yok. Siz için? Ya bırakılayım. Var mı yardan verdiniz ha? Ya lakin vermedi. Malum. Azdaki hazırçı... Bakın çayı islet vardı. Biz Akim Alekhan'ın savaşlarına nazar salamız ve Ruhat Boğuş'u taştırıp koyalımız. Demek Ruhat Boğuş'u birinci greçka yazılıyan. Var mı greçka? Greçkamızı... Greçka var. Banan. Banan yok iken anakı var, kandeli var. İnsan çıkan. Uz kandeliyem var. Kandeli. Var iken. Var iken. Ha, ben, bunda banan olmam mı? Bir de hata islap kalasız. Buluçka. Buluçka mı ne? Buluçka aldık bana. Gülkerem. Gülkerem insan çıkan. Gülkerem var bana. Gülkerem. Tış şotkası. Şotkası var bana. Şotkası. Pişlak. Pişlak var mıydı? Ruhat bu için pişlak ham var idi. Pişlak yok. İki tane aksat kalp etken. Makaron. Ha, makaron ne miydi? Çikolat yani mi var o zaten işte? Goşt. Goşt var. Bulgur kalampırı var. Kalampır var. Lampçıka. Lampçıka var. Piçeni. Piçeni var. Şikolat yok. Şikolat yok. Şikolat çokla koşup geliyordum. Böyle şikolatla kıyas ettim. Ben işte maksat kalp gitti işte. Şimdi bolsa az zeken biz tabirkeyim. Tular bu şartta kalıp oluştu. Fardantlar ham kursant. Ha? Kızım havatırlanmasıyla mı böyle deyindi? Bayır olsa havatırlandı kızım. Tabirkeyim ve az zeken alkışlayım. Oshxonada taom tayyorlagan bekaning charchog'i ovqating shirin chiqdi deyishsa yoki bo'shagan idishlarni ko'rganda chiqib ketadi. Nima uchun bolalar otalarining oldida mazza qilib taomlarni yeyishadi-ku, lekin hamma erkaklikni onalariga qilishadi. Nima deb o'ylaysiz? Endi onalarni qo'ldan taomni bolalar har kuni yeyishadi. Otalarni qo'ldan yegandek xuddi ular uchun ana bitta delikates yegandekmi, keyin erkek kişi, ben işte her bir erkeğe, ben öyleyim, uyudu tamam tayyirle gendi. Ayol kişi de kudanıkı. Adeti, her gün ispatı da okat, maş okat tayyirleşim kere, maş yolda ki turadı. Erkek kişi, maş bitti tamam tayyirle, maş her yüreğden çıkarıp, maş tuz koşadı mı, mürüç koşadı mı, gürütçü, oş demliydi mi, bu kana kadar yüreğden çıkıp, bu yan bitti icat mahsulü böyledi, şunun için bolla maç mazakıp, şu tamamını tatlana ol kılışadı. Zan uyudu, balla doğrusu insan erkeğine menge kılışadı. Çünkü mesela kızım gelip erkeğine yıkıladı, onu kanakı uluşası indi kız balanı. Oğlum miyem, ben de oğul balan bana bir doğru. Sağ ol, katlık olur abi olamızı, bana bir köprü menge, onası köprü, onasından korkuşadı menge karakende. Zan uyudu. Şu an için ya onası gen erkeğine yıkıtışı uluşmuydu, onasını aldı da sağ ol, nakara kılışadı. Menge benim al erkeğine kılışadı, lakin bana bu arada ulaga nima qattiq qo'lmasu lekin talabchanroq bo'lib turishga harakat qilaman. Shuni ovqatlan ham pishirib turasan. Endi ovqatlarni shirin bilasmi lekin rostdan hozir akima degan aytdilar ovqatga agar kelsa ovqat qilganda men o'zim uncha onasini qo'li xudoga shukur shirin. Bunaqa shirin chiqmasa ham o'g'lim adajon zo'r chiqdi deb qo'yadi. Endi ko'nglimizni oladi baribir. Qizim o'zi bilib turibman o'zim ja onasinikidagi zo'r chiqmagan lekin maqtab turishadi sizniki zo'r chiqdi sizniki deyishadi. Hozir az to'g'ri aytdi. Endi bolalar o'zi erkaligini uyda ko'p kim ko'proq bolalarni erkalatsa o'shanga qiladida. Endi bizlarda ham opasi urushib turadi vaqt bemahal to'polon qilsa. Endi mangu
ikki kaftimga qo'yib olib erkalayman bolalarni. Mazza qilib erkalayman erkalaganda ham o'sha uchun qilishadi. Lekin taom tayyorlashda uyda men ikkinchi o'rindan keyingi o'rinda turaman. Taom tayyorlashga sal ochiqni aytish kerak. Nima deb olasiz? Tongi nonushta ratsionida nimalar bo'lishi kerak sizningcha? Har holda qaziqart emas, endi ertalabdan ja qaziqart yesa davlinani oshirib, ani mazani qochirib qo'yadi-yu. Endi baribir odatiy tusga kirib qo'ya, bir ikkita tuxum, to'rtta magiz, yong'oq qo'yiladi. Keyin yengil bir qanaqadir onasi o'zi qo'lidan kelgancha jizbiz qilib bizga ani quymoq deymizami, o'zbekchalar shunga o'xshagan bir nimalar tayyorlab beradi. Aynan birinchi, ya'ni quymoqni tayyorlatgan paytda kayfiyatga ham qaralar ekan. Agarda kayfiyat yaxshi bo'lsa, xamir ham yaxshi chiqadi deyishadi. Bu isbotlangan va kuzatilgan holatlardan biri. Hozir mana ko'rib turibsizlar, aynan quymoq tayyorlash uchun biz sizlarga masalliq tayyorlab qo'ydik. Kayfiyat qanaqa? Kayfiyat o'z kayfiyatimizni o'rib ko'tarib olaman deb, chunki quymoqim yaxshi chiqishi kerak. Chunki men birinchi marta quymoq qo'yaman. Shuni oldindan tomoshabinlarga aytib qo'yishim kerak. Quymoqni birinchi marta tayyorlayapman, o'rtoqlar. Shuning uchun lekin quymoqim dahshat chiqishi kerak. Agarda charchunarli bo'lsa, boshlaymiz. Ishtirokchilarimizning qanchalik pazanda ekanliklarini birozdan so'ng bilib olamiz. Biz bir sirni oshkor etamiz. Shartimiz boshlanishidan oldin hamma bilinchik, ya'ni quymoq tayyorlatamiz desak, vahimaga tushib qoldik va darrov telefonga murojaat qilishni boshlashdi. Kizadagi birinchi bo'lib rafiqlariga qo'ng'iroq qildilar. Sababi hayotimda qo'limni quymoqqa urmaganman umrimda. Mazza qilib, lekin ani tarelkaga qo'yib tayyorlab kelganda mazza qilib yeyishni bilaman, lekin umrimda birinchi marta quymoq qo'yganman. Endi uyda misol uchun bo'lganda hani taxminan qilib olish mumkin edi. Bu yerda bir yuqori darajaga erishish uchun birinchi o'rinni olish sababli tuzuqroq quymoq qiling. Siz kimning yordamiga murojaat qilyapsiz yoki o'zingizning kuchingizga ishonyapsizmi? Men bu yerda mana ayolim turibdi. Bu yerda qarab-qarab men ham shu yerda bizga shpargalkalik kelyapti. Ha nimani o'zingizga? Men ham sizga o'xshab bugun birinchi marta bilinchi qo'yaman. Hadi xijolatga qo'yavermaydi. Agar qilib yurgan ishimiz bo'lsa, boshqa gap. Qo'limizni Akmal nechta ovqat qilishi bilasan, o'rta mana aytgan. Ovqat qilishi ovqatlanman, yo'q. Bilamiz-da, bo'ldi 2-3. Erkin. Ha, shu ham. Bostirma, ko'p shashlik, bir 3-4 xil shashlikni bilaman. Bostirmani bilaman. Sho'rva qilaman, qaynatma sho'rva. Keyin oshni o'rganyapman, lekin ko'rsatib yuladi shu yerda boshlanatganlar bilan birga to'rt qilishni ham o'rgandik. To'rt qilishni ham bezatishni. Mana bugun shu sababchi, bular sababchi bo'lar ekan, bugun birinchi qilishni ham o'rganamiz shu bahona. Unda bo'lsa bu sizlarga omad tilab qolamiz. Azza aka qayergadir g'oyib bo'ldilar. Menimcha ular ham rafiqalarini chaqirgani ketgan bo'lsalar kerak. Hozir Azzam bizani oilaviy kelganimizni ko'rib, menimcha rafiqasini chaqirgani ketdi yoki u ham anaqa telefon ma'lumot oladi. Hali shu paytgacha biror marta oshxona san'atkorlarning bolachalari va rafiqalari bilan to'lmagan edi. Bugun oilaviy kirishdingiz bu shartga, chunki mana quymoq tayyorlashga o'zgacha bir mas'uliyat bilan yondashgan ishtirokchilarimiz nazarimda ishni yaxshi uddalashdi. Keling, mana Izzat akadan birinchi boshlaymiz. Siz bugun ilk marta birinchi pishirdingiz. Taassurotlaringiz qanaqa? Nimalarni his qildingiz mana shu qovurayotgan paytingizda? Birinchi bo'lib his qilgan narsam qozonni o'choq tepasida turadigan qovurga naqadar qiyinligini his qildim. Tellab pishib ketdim avvalambor. Qo'llarim kuyib ketdi. Ya endi kuydi emas, anaqa isib ketdi qo'llarimda. Bunda aylantirib kuyib qolmasin deb amallab bir narsalar qilib pishirishga harakat qildim. Harakat qildim, lekin bahoni mana endi o'zingizlar berasizlar, xudo xohlasa. Lekin hozir bir qarashda natija yomonga o'xshamayapti. Juda ham yaxshi. Cha 5 deyolmayman-ku.
beshga qarab tortib qolishi ham mumkin. Akmal aka, siz ham rafiqangizni yordamiga tayanib bugun mana shu mazali bo'lgan quymoqlarni pishirdingiz. Azda kelsa hamon mana biz ko'rsatamiz, hamon quymoqga ehtiyot bo'ling. Chiqmay qoldi. Men Akmal aka hozir bitta ot aylantirdi-da, shuna qilmoqchi edim. Ehtiyot bo'ling. Hali pishirib oling. Hali shart azda ke uchun nihoyasiga yetmabdi. Siz ham qiynalmadingizmi? Qanaqa chiqdi ekan, nima deb o'ylaysiz? Endi qiynalmasdan qildim deb aytib bo'lmaydi, chunki qiynaldim boshida. Ayniqsa buni yo'lini topish kerak ekan. Dumaloq bo'lish uchun ham mana tovaga quyganda o'zimdan quysiz yo chuburchak bo'lib qolar ekan, yunoqa ekan aylantirganda, sekin qo'l kelganda mana oxiri ko'rasiz, dumaloq bo'ldi. Bu ham qiyin ish ekan. Mana shu pech ustida turib, tellab pishib oldimda maza qilib yeysiz, yerdik bizni mana erkaklar mazlatam edi. Oson, yeyish oson ekan, lekin pishirishi juda ham qiyin ekan buni ish. Bahonada mana buningcha qilish ham o'rganib oldik. Siz do'stingizga qanaqa baho berasiz? Qanaqa oshpaz chiqar ekan ulardan? Yo, menimcha, lekin bu yerda akmalligi menga yoqdi. Hali yeb ko'rmadim-ku mazasini. Umuman ko'rinish jihatdan, rangi, ani qolib deymiz-a, figura jihatdan akmalligi aniq birinchi o'rin, chunki hammasi bir tekis dumaloq chiqqan. Hozir azizga ham endi birovga baho berishdan oldin o'zimniki ana qilishim kerak, va ularga baho berish bilmadim endi. Bir narsani aytaman. Akmal aka ham izzat ham rostdan zo'r qilishdi. Bilmayman nimaga, bo'lmasa menga yordam berib turishdi. Tezroq aylantir, izzat tezroq qilmasang, hozir tez usti qotishi bilan aylantirib olmasang, tegi kuyib ketar ekan deb menga o'rgatib turishdi. Men o'rgatganimni sababi uchun senda azgina oldin boshlagani uchun bitta-ikkita kuydi deyman-da. Sen bilib oldin. So'radim maslahatni. Demak, bu yerda hech qanaqa raqobat bo'lgani yo'q, to'g'rimi? Bir-biringizga yordam bergan. Yo'q, birimizni bilmagan joylarni mana izzat boshida boshladim, undan so'rab oldim. Keyin u yerda tezroq aylantirib olsang, kuymaydi bu yog'i. Shu yog' solish kerak emas ekan, mana aziz yog'ni ko'p, bu maslahat men azizga berdim. Yozasi bo'ldi ekan. Endi nima deydi, biz endi har doim qilib yurmaganmiz-ku, lekin agar uyda nima deydi qilish majburan bo'lib qoladigan bo'lsa eplay olar ekanmiz-a, zir eplay olar ekanmiz. To'g'rimi aka? Natija yomon emas. Hozir biz mutaxassis oshpazni taklif etamiz. Aynan ular bu shartda kim g'olib chiqqanligini bizga aniq aytib beradilar. Har bitta quymoq bittalab ko'zdan kechiriladi. Albatta uning ta'miga ham biz e'tibor beramiz. Rahmat Bahodir aka. Baho bersangiz. Bular avvalambor hammaligisi birinchi qilishgan ekan. Birinchi qilganligi uchun shunchalik mahorat bilan qilishdi. Bular gap yo'q. Lekin hamma narsani yaxshi bo'ladi deyishadi-yu. Shuning uchun bizlar anaqamizga yaqinroq bo'lganligi uchun akmalligiga a'lo baho bergan bo'lardim. Chunki men o'raganda ham mana ichiga qiyma solib o'raganda ham chiroyli chiqadi. Shuning uchun akmalligiga a'lo baho bergan bo'lardim. Birinchi qiladigan bo'lsang telefon qur, maslahat beraman. Tovaga quyganda ko'rdingiz o'zingiz ham shunda oqib tushyapti. Qolgan shaklingizga tushirib o'rasiz. Shuning uchun akmalligiga a'lo baho bergan bo'lardim. Manikiga ham baho bering, mayli bilib qo'yinglar qanaqaligini. To'g'ri, hech kim qarashmadi, o'zingiz mustaqil qildingiz, keyinchalik yaxshi bo'lib ketadigan umiddamiz, xudo xolasa. Lekin xamiri qalin siznikini ham. Sal kesganda ham ko'rinadi mana. Endi ta'miga kelganda bularnikini tuzi pastroq. Azizganing. Ham shirinroq bo'ladi bo'ldi sal. Endi akmalligiga a'lo baho me'yorida. Rahmat sizga Bahodir aka. Unday bo'lsa, hamkasbingizni olqishlaymiz. Ular bu shartda g'olib bo'ldilar. Haqiqatan ham birinchi klass juda ham chiroyli chiqdi. Tabriklaymiz. Har doimgidek ko'rsatuvimizda do'stlik g'alaba qozondi. Bitta shartda siz g'olib bo'ldingiz, bitta shartda Akmal aka g'olib bo'ldilar. Yana bittasida Izzat aka. Xuddi kelishib olgandek, lekin biz kelishmadik, rostdan hammasi haqqoniy bo'ldi. Nima ish boshlagan bo'lsak ham, shuni qo'limizdan kelar ekan shu ish. Qisi bo'lar ekan, har bir erkak kishi faqat biz emas. Shunaqa bitta psixologiya bor-da. Odam o'zini
erişken derecesi boru, hayatı da erişken derecesinden kegin kogen pastigi mayda çüyde edip yetib o'tama ishlarni qoyilmaqom qilib bajarar ekan de har doim shunaqa bo'lib kelgan ekan. Hammaga rahmat, ishtirok uchun ishingizga omad. Ro'zg'orda ham, bordi keldilarda ham har bir narsada me'yor chizig'ini chizgan ma'qul. Tarbiyada ham bu muhimdir. Tarbiyasi, xulqi, go'zal farzand ota-onasining baxti va yutug'idir. Bu ro'zg'or maktabi ko'rsatuvi edi. Xo'sh kuncha. Yosh, yosh, yosh.